Bissell firmasidan ajoyib пылесос larimiz keldi. Американский brend hisoblanadi. Sifati zo'r, вертикальный пылесос larimiz. Tozalashingizga ham удобный bo'ladi bo'ladi. Stakanli, tagida щётка si bo'ladi, отдельный. Gilamlarga tushganda vibratsiya berib, qoqib tarab, ishirib beradi. Bitta ham soch qoldirmay yig'ib beradigan пылесос larimiz. Bittasini ishlatib ko'rsatib beraman, xulosa o'zinglarda. Bu пылесос imiz bir vaqt ichida gilamga tushganda vibratsiya berib, qoqib tarab, ishirib ketadi. Bitta ham soch qoldirmay tozalaydi. Mana hozir ko'rayotgan joyinglar gazon. Bu пылесос imizda kombayn, gazon, yer, tuproq qaramaydi, hammasini tozalab ketaveradi. Пылесос imizni ichini ochib bemalol yuvib tozalashinglar mumkin. И undan tashqari tepasida o'zida отдельный filtri bo'ladi. Mana filtri o'zidan chang chiqarmaydi. Buni yuvib, quritib joyiga bemalol qo'yib qo'yasizlar. Многоразовый filtr bo'ladi. Eng qiziq joyi buni narxida. Narxi 249 ming so'm chiqadi. Oylik to'lovi bitta plastik karta evaziga xarid qilsanglar bo'ladi. Bu faqatgina Uchtepa filialimizda amal qiladi. Kelinglar, bemalol xarid qilinglar.